Qizlar, sizlar bilan bugun asmir qilamiz. Qaranglar qizlar, sizlar qidirgan shirinlik. Qizlar, sizlar kutgan shirinlik keldi. Hozir sizlar bilan yeb buni asmir qilamiz. Albatta, Golden Zero bilan. Birinchi bo'lib nokligidan yeb ko'ramiz. Bismillah. Perfect. Morojnoni vkusi bor. Qanaqadir nokda ham kelib ketadi. Oldimdan videoga chiqib qolsa, rostdan ham shunaqa qilsalarmikin deb o'ylar edim. Lekin rostdan shunaqa qilsalar ekan. Ichida nok bor ekan. Juda ham zo'r, ishoninglar. Men birinchi marta bunaqa ta'mli narsa yeyishim, hali bunaqa ta'm hech narsaga o'xshata olmayman. Tortga ham o'xshamaydi, morojniga ham o'xshamaydi, отдельный tema. Endi buni siri nimadaligini men bilmayman. Tagida ozgina biskvitchasi bor ekan, ozgina. Ichidagi nachinkasi nok solingan. Qolganini bilmayman, lekin juda ham mazali. Yeb ko'rishlarni tavsiya qilaman. Endi sizlar bilan malinaligini tatib ko'ramiz. Qaranglar, qanaqa zo'r, ichiga malina nachinkasi bor ekan. Bismillah. Просто super. Perfect. Ishoninglar, просто unaqa vkus yeb ko'rmaganman. Ularga ham yeb ko'rishlarini tavsiya qilaman. Stranичка qoldiraman. Bemalol ularga zakaz qilsanglar bo'ladi, qizlarjonlar. Faqat bunaqa shirinliklari zakazga bo'ladi. Hozir ham nalicha ozgina bor ekan, bemalol olsanglar bo'ladi. Просто ishoninglar, zakaz qilib ko'rsanglar, menga rahmat deb qo'ysanglar bo'ldi. Boshqa umuman hech narsa kerak emas menga. Tavsiya qilaman qizlarjonlar. Mana kofeligi bor ekan. Shaftoliligi bor ekan. Xullas, har xil shunaqa chiroyli ko'rinishdagilar bor ekan. Hammasini vkusi bir-biridan zo'r, juda ham yoqdi. O'zim ham unaqa shirinlik yoqtirmayman, lekin shunaqa bo'lsa ham maza qilib yedim qizlarjonlar. Tavsiya qilaman. Ayniqsa to'rgan kun bir nimalarga, dasturxoninglarga chiroyli tarelkalarga qo'yib qo'ysanglar ham juda ham zo'r ekan. Tavsiya qilaman. Perfect.